Hazrat aytadilarki, Alloh taborak va taolo bir joyda marza qilyaptilar. Alloh taborak va taolo Qur'oni Karimda aytgan, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, la yabghuna anha hiwala. Jannatga kirgan odam jannatdan ko'chishni hech ham xohlamaydi. Zerikmaydi jannatdan. Odamlar hali endi odamlar bo'ladi-ku, siz gapiraverasiz, u xayolida boshqa narsalar o'ylab turadi. O'ylanmish, u yashayverib zerikib ketmasmikan der ekan jannatda. Desa bir Toyib degan odam aytadiki, va odamlarni qarang fikrini deydi. Ha shu dunyoda shuncha qarzi, shuncha kasalligi, shuncha og'rig'i bilan o'lgisi kelmaydi-yu. Hech ketgisi kelmayapti. Ha, u jannat rohat ustiga rohat bo'lar ekanmish, zerikar ekan. Xo'p, jannatda nima uchun odamlar zerikmaydi? Nima holat uni zerikishga qo'ymaydi? Termiziyda hadis keladi dedilar hazrat. Hadis shundayki, Alloh taborak va taolo har haftada jannatda Husn bozori degan bozor tuzar ekan. O Husn bozoriga borib odamlar o'zlariga hech dunyo bino bo'lgandan beri bu ko'rmagan chiroyli suratlarni oldiga qarshisiga terilar ekan. Alloh hammamizni yetkizsin. Shu suratlar ichida qarab turib, mana shunisidan bo'lib qolay der ekan. Ishora qilib shu ko'ngliga kelganda o'sha suratga kirib uyiga qaytib kelar ekan odam. Kelsa dedilar hazrat, pari ham avvalgi pari emas. Iye, a pari sizga nima qildi? Desa, sizlar jannatni husn bozoriga ketganlaringdan u jannatni osmondan ham husn yomg'iri degan yomg'ir yog'ibdi, biz chiqib turib o'zgarib qoldik der ekan. Demak, har haftada shunaqa holat takrorlanarsa, qanaqa zerikadi? Ha, dunyoda unaqa emas-da. Bir chiroyli kiyinib yurgan hali kelinoyim kelgandan keyin bir haftadan keyin oshxonaniki kelish boshlasin. Haligi eram borgan sari boshida odobli yigiti borgan sari yangi hunarlari chiqaversa bu kishining zerikadi. Ammo jannat unaqa emas dedilar. Alloh taborak va taolo jannatni vasflaridan bittasida aytayaptiki, jannat shunday joyiki, u yerda ko'zlar lazzatlangan hamma narsa bor. Va fiha ma tashtahihil anfus. Nafslar nimani ishtaho qilsa, nimani xohlasa bor. Deb gapirsalar, o'tirganlar ichida bittasi kashandasi bor ekan. Sigaretga nihoyat ishlavanda ekan. Hazrat ma'ruza qilyapti, u xayoli sigaret bilan turibdi ekan. U hamma narsa bo'lsa, hazrat shu sigaret ham bo'ladimi deydi. Desa hazrat aytadilarki, hazrat so'kish uslublarida birovni badbaxt demasdilarda kambaxt deb so'kardilar. Voy kambaxt. Shuncha nozik ne'matda esam, yana o'sha sassiq sigaretni eslaydi bu. Xudoning va'dasi haq deydilar. Banda nimani istasa beraman deyaptimi? Sigaret istasang sigaretni ham beraveradi-yu, lekin tutatgan bir jahannamga kirib chiqasan deydilar.